Xavotir va qo'rquvdan saqlaning. O'zingizni ayblashni qachon to'xtatasiz? Chunki har doim ham mukammal bo'lish insonning qo'lidan kelmaydi. O'zligingizni qabul qiling. Aybdorlik va illat kabi keraksiz hislardan o'zingizni ozod etish orqaligina qalbingizni haq yo'lga sola olasiz. Bu tuyg'ular ahvolni chigallashtiradi xolos. Yetuk munosabat ila o'zingizga ayting: "Men o'zligimdan mamnunman. Men kamolotga erishib boryapman. Qalbim esa egam tomon yo'nalgan." Shunday ekan, o'zimni hech nimada ortiqcha ayblamay, hozirgi holatimdan rohatlanib yashayman. Men o'zgarishlar davridaman. Atrofimizdagi ko'plab odamlar ich-ichlaridan siqilgan, chunki ular o'z xatolarini zaiflik deb biladilar. Ular aslida zaif emaslar, ular o'zligini yoqtirmaydiganlardir. Agar siz o'zingizni sevmasangiz, o'zga hech kim sizni sevmaydi. Siz o'zingizga qanday munosabatda bo'lsangiz, boshqalarga ham shunday munosabat ko'rsatasiz. Yetarli cho'qqilarga erishmadim deya o'zingizni aybdor va ayanchli, keraksiz inson sifatida bilsangiz, faqatgina o'zingizni cheklab turasiz xolos va erkin munosabatlarni yo'lga qo'ya olmaysiz. Atrofingizdagi barcha narsalardan kemtiklik qidira boshlaysiz. To'g'ri, sizda kamchiliklar bo'lishi mumkin, lekin undan-da ko'proq fazilatlaringiz bor. Siz bir tasodifiy zarra emassiz. Axir yaratgan Egam sizni bir ajoyibot sifatida yaratdi. Xudo buni yaxshilik sifatida bildi. U sizni shoh asar deya baholaydi. O'zingizning odatiy kundalik hayotingizdan voz keching. Axir siz yagonasiz. Atrofingizdagi odamlar haqida o'ylab ko'ring. Siz hayotingizga qabul qilgan har bir inson sizdagi stressni 20% ga oshirish ehtimoli bor. Men sizdan xushchaqchaq do'stlar topishni so'rab qolaman. Men odamlarni hayotingizdan mutlaqo itarib tashlab, ular bilan hech qachon qayta muloqotda bo'lmang deb aytmayapman. Aytmoqchi bo'lganim, odamlar bilan orada chegara saqlang. Menga o'xshab buni e'lon qilishingiz shart emas. Shunchaki muloqot vaqtini kundan-kunga kamaytirib boravering. Siz uchun mos bo'lmagan insonlarni o'z hayotingizdan chiqarib yubormas ekansiz, hech qachon o'zingizga mos insonlar bilan uchrashmaysiz. Turg'unlikni va Xudo oldidagi burch, hissingizni va sizni o'z taqdiringiz sari eltadigan insonlarni saqlab qoling. Odam odam bilan tirikdir. Insonlar bir-birining fazilatlarini yuksaltirishda xizmat qilishadi. Hayotingizda kimlar bor? O'z vaqtingizni nimalarga sarflayapsiz? Quvvatingizni nimalarga sarflayapsiz? Kimnidir xursand qilishgami yoki kimnidir aybdor etishgami? Siz hammaning talabini birdek qondira olmaysiz. Bu sizni xarob holga eltadi. Hammani birdek mamnun etish ilojsiz. Hayotingiz nihoyasiga yetganida odamlarga emas, balki yaratgan egamga javob berishingizga to'g'ri keladi. Boshqalarning fikri sizga salbiy ta'sir ko'rsatishiga yo'l qo'ymang. Bizga qarshi fikr bildiradiganlar bizni qudratimizni o'zimizga oz miqdorda qilib ko'rsatishga xizmat qiladi. Ularga qanchalik nohaq ekanliklarini isbotlab berishingiz lozim. Biz o'ylaymizki, o'zimizni doim himoya qilishimiz lozim. Umuman olganda obro'yimizni saqlash uchun ham. Biroq muammo shundaki, bir insonni to'g'ri yo'lga solganingiz bilan yana bir nechtasi paydo bo'ladi. Yana kimdir sizga qarshi chiqaveradi. Doim kimdir sizni yerga urishga, sizni yomonotlik qilishga urinadi. Siz esa o'zingizni muntazam himoya qilib boraman desangiz, hech qachon aralashmasligingiz lozim bo'lgan kurashlarga aralashib qolasiz. Nizolar ichra chalg'ib qolish hech gap emas. Ular siz haqingizda ijtimoiy tarmoqlar nimalar deyotgani bilan hisoblashish, ularga yaxshi inson ekanligingizni isbotlash qancha ko'p energiyangizni olishini bilasizmi? Siz bunda o'z orzu istaklaringiz uchun ishlatishingiz mumkin bo'lgan emotsional energiyangizni keraksiz insonlar uchun sarflab qo'ygan bo'lasiz. Aslida esa siz o'zingizni himoya qilishga muhtoj emassiz. Sizni o'z himoyasiga olgan zot yaratgandir. U sizning obro'-e'tiboringizni ham himoyalaydi. Salbiy fikrlar sabab xavotirlanishni bas qiling. Ularga sira chalg'imang. Bular sizni harakatdan to'xtatib qolishga intilayotgan kuchlardir. Bularga ortiqcha vaqt sarflamang. Nizolarda ketkazadigan vaqtingiz hech qanday qadr qimmatga ega bo'lmaydi. Biz doim ham o'z kuchimizni to'g'ri baholamaymiz. Xudo qalbingiz shifobaxshlik xususiyatini joylagan. Birgina quchoqlashishingiz insonlarni o'ziga yanada yaxshiroq his etishiga sabab bo'lishi mumkin. Shirin so'zingiz esa ularni oyoqqa turg'azishi mumkin. Muqaddas kitoblarda aytiladiki, birgina shirin so'z ming dardga davo bo'la oladi. Yaqinlarga qo'ng'iroq qilish, ular bilan birga sayohatga chiqish, ular bilan kechki ovqatga borish, ularni o'z orzulari tomon yetaklash, bular qalbingizda sodir bo'lishi kutilayotgan mo'jizalardir. Sen ajoyibsan, buyuk ishlar qo'lingdan keladi. Men sen uchun doimo duoda bo'laman deb aytishingiz siz uchun oddiy hol bo'lib tuyulishi mumkin. Biroq o'zgalar uchun hayotga qaytaruvchi vosita sifatida xizmat qilish ham mumkin. Ularni kamolatga erishishida katta hissa qo'shish mumkin.
Xavotir olmang, sizning davringiz keldi. Rejalaringiz va reallik moslasha boshlagan onda g'ayrioddiy narsalar sodir bo'la boshlaydi. G'ayritabiiy hodisalar boshqa bir mo'jizalarni ergashtirib keladi. Egam qiyinchilikni qanday bosib o'tishga yo'l ko'rsatadi. U yolg'iz o'tolmaydigan mashaqqatli yo'llaringizda doimo siz bilan hamroh bo'ladi. Biz boshdan kechiradigan hayot, biz qabul qiladigan qarorlar bizning avlodlarimiz baxtini ta'minlashi kerak. Bizdan qoladigan meros haqida o'ylaganimizda biz harakatlarimiz qanday eslanish haqida ko'p marotaba fikr yuritamiz. Bizdan qoladigan meros nima ekanligi oilamiz uchun g'oyat ahamiyatlidir. Yana bir muhim narsa mavjud. Bu haqida muqaddas kitoblar aytadiki, biz farzandlarimizga mehrli bo'lishni o'rgatmog'imiz lozim. Biz birlashibgina samarali hayot kechiribgina kelajak avlodni baxtli va mehr-muruvvatli qila olamiz. Kelajak avlodga mana shular o'z ta'sirini o'tkazadi. Mening bobom va mening buvim men uchun doimo duoda bo'lardi. Ular men uchun go'zal hayotni ta'minlab berishgan. Siz shu choqqacha erishgan natijalaringiz uchun ham kimdir duoda bo'lgan, kimdir jonini fido etgan, yana kimlardir chin dilidan ko'mak bergan. Hozir esa sizning hayotingizga olib kirgan yaxshiliklar uchun ham yaratgan egam ularni mukofotlamoqda. Hech qaysi birimiz shu paytgacha yolg'iz o'zimizning harakatlarimiz orqali kamolotga yetmadik. Shunday ekan, o'zingizga, o'z qobiliyatlaringizga ishoning. Kompaniyangizdagi xizmatlarni sadoqat ila bajaring va albatta, shubhasizki, sizda mustahkam iymon bo'lsin. Albatta, bu og'ir va mashaqqatli jarayon, ammo bularning bari harakat qilishingizga arziydi. Nurjahon media mahsuloti. Matnni Jasur Rahmon o'qidi.